Selamun Aleyküm. Amir Timur ve Timuriler Davri Tarih Muhlisleri. Benden muhlislerim iltimas kılıçtı. Amir Timur ve Timuriler Davri Doğrusu. Talebelerge, muhlislerge maruza kılberindir. Şimdi hazır Amir Timur ve Timuriler Davrusu'nda nima ko'p chiqqan adabiyot. Keyin Amir Timur o'z davrida yo'q. Yana qudratimga shubha qilsalar, sizlar yaratgan imoratlarimga qaranglar deilgan bu o'sha davrda 76-74 metr bunyod etilgan Oq saroy binosi yozib qo'yildi. Amir Temur'un büyüklüğü onun yani imaratları ve 27 devletini birleştirip onun sadi medeni rakıbı yürlegeni de şimdi Amir Temur bu davranı tarihini yazı için Gıyasuddin Ali ve Nizamuddin Şami'yi tapşırgan onlar kitap yazışken yani Şemsiddin Muhammed Munşi hem Amir Temur Şam'ı yurtdoşta kitap yazdı deyilgen bir tarihçi o kitabın kurduğunu deyildi. Lekin keyingi paytlarda bu kitap topilganicha yok. Yine bir neşe kitablar yazılgan deyiladi. Endi bular ham topilib ilmiy muomalaga kiritilgancha yok. Endi Amir Temur Gıyasuddin Ali ve Nizamuddin Şami eserlerden qoniqmagani uchun o'zi tuzuklarını yozgan. Endi tuzuklarını topilishi, o'rganish to'g'risida ma'ruzalarimda aytganman. Hozir bugun mana shu tuzuklar o'zi ikki qismdan iborat. Bu yerda o'sha birinchi maqolani boshini sizlarga bermoqchiman, toki o'zingizlar bu kitob to'g'risida ega bo'linglar. Birinchi maqola tadbirlar va kengashlar. O'zga mamlakatlarni zabt etish, ularni idora qilish, qanim lashkarlarni sindirish, qanim tuzoqqa tushirish, xolliklarni ko'nglini ovlab do'stga aylantirish, do'st-dushman orasida muomala, murosai madoro qilish xususida bu tadbir va kengashlar. Amir Temur o'z tajribasini mana shu kitobda. Erim menga yozmishlarki, Abdulmansur Timur saltanat ishlarida to'rt narsaga amal qilgan. Birinchi kengash, ikkinchi mashvarat va maslahat, uchinchi qat'iy qaror, tadbirkorlik va hushyorlik, beshinchi ehtiyotkorlik. Chunki kengash va mashvaratsiz saltanatni barcha qilgan ishlari va aytgan gaplari noto'g'ri bo'lgan. Johil odamga qiyos qilish mumkin. Aytgan so'zlari va qilgan ishlari pushaymonlik va nadomat keltirgan. Shunday ekan saltanat boshqarishda mashvarat va bilan ish yuritish yurgizgin. Yoki oqibatda nadomat chekib pushaymon bo'lmagaysan. Buni ham bilishing kerakki, saltanat ishlarini bir qismi sabr toqat bilan bo'lgay, yana bir qismi esa bilib bilmaslikka, urib ko'rmaslikka soladi. Xullas, bajarilishi shart bo'lgan tadbirlarning ta'rifidan va zikridan so'ng ta'kidlash lozimki, ilik, sabr, chidamlilik, sog'lig'i sergaklik, ehtiyotkorlik va shijoat bilan barcha ishlarni oshirish. Maktubda yozilmish so'zlar esa saltanat ishlarida men uchun eng to'g'ri yo'l bo'ldi. Shunga ko'ra davlat ishlarining 9 ulushini kengash, 1 va mashvarat, qolgan 1 ulushini esa qilich bilan donishmandlar demishlarki, o'z o'rnida qilingan tadbir bilan sanoqsiz lashkar ich ojizlik qilgan har qanday mamlakat darvozasini hisob lashkarni tajribamda ko'rilganki, ishbilarmon, mardlik va shijoat sohibi, azmi qat'iy, tadbirkor va hushyor bir kishi ming minglab tadbirsiz loqayd kishilardan yaxshidir. Tajribali bir kishi ming kishiga ish buyuradi. Yana men yana tajribamda ko'rdimki, qanim lashkarini yengish qo'shinning ko'pligi bilan emas, mag'lub bo'lish esa sipohning kamligidan bo'lmaydi. Balki g'olib bo'lmoqlik Tangrining madadi va bandasining tadbiri bilandir. Inonchi, men 243 kishi bilan kengashgan va tadbir yuritgan holda
qarshi qal'asi ustiga yurdi. Amir Musa va Malik Bahodir 12 ming otliq askar bilan qal'a va uning atrofini qo'riqlamoqda edilar. Tengri taolaning yordami yetib, o'zim qo'llagan to'g'ri tadbirlarim orqali qarshi qal'asini qo'lga kiritdim. So'ng Amir Musa va Malik Bahodir 12 ming otliq askar bilan men Tangrining madadi va inoyatiga ishonib Amir Musa va Malik Bahodir 12 ming otliq askar bilan ustimga bostirib kelib, meni qarshi qal'asida qamal qildi. Men Tangrining madadi va inoyatiga ishonib tadbirkorlik va ehtiyotkorlik ishlatgan holda qal'adan chiqdim va dushman bilan bir necha marotaba jang qildim. Pirovardida shu 243 yigitim bilan 12 ming otliq g'anim lashkarni mag'lubiyatga uchratdim va ularni bir necha farsang yergacha quvib Yana mening tajribamdan o'tmishim, garchi ishning qanday yakunlanishini taqdir pardasi ortida yashirinsa ham, aqli raso va hushyor kishilar menga shu tadbir istab fikrlarini bilmoq lozim. Shu sababli payg'ambarimiz Muhammad unga Tangrining marhamatlari va salomlari bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam aytganlaridek, har ishni kengashgan holda qildi. Har vaqt kengashchilar yig'ilib majlis ochilar ekan, yaxshi yomondan, foyda ziyondan oldimdagi ishlarni qilish qilmaslikdan so'z ochib, ulardan fikr so'rar edim. Ularning so'zlarini eshitgach, ishning har ikki tomonini mulohaza qilib, foyda ziyonlarni ko'ngliga keltirardim. Ayniqsa, ul ishni xatarli tomonlariga ko'proq e'tibor berardim. Agar ikki xatarli yoki bir xatarli ishlarni qilishga to'g'ri kelgudek bo'lsa, ikkovidan barobar qutulish chorasi topilmagach, bir xatarligini ixtiyor etardi. Bunga misol, Dashti Qayt amirlar Tug'luq Temurxonga qarshi isyon tug'uni ko'tardi. Bu hususda Tug'luq Temurxon mendan maslahat so'radi. Agar g'animni tor-mor etkali lashkar yuborsa, bir o'zi borsa bir xatar borligini bildirib, unga yo'l yo'riq ko'rsatdi. Mening kengashim bilan Dashti isyonchilar o'zi borib edi, barcha ishlari men aytganimdek bo'lib bajarildi. Mana biz temir tuzuklarini bir 1991 yilgi nashridan bos keltirdik. Bu nashr forschadan Alixontora Sog'oniy va sharhimiz Habibulla Karamatov tarjimasida akademik Bo'rivoy Ahmedov tahriri ostida. E'tiborlar uchun rahmat. Keyingi saboqlarda mana shu temir tuzuklarni davom ettiramiz va bular bo'yicha savollar yoki izohlar bo'lsa, muxlislar aruzi orqasida izohlar berishi mumkin. Agar bu saboqlar yoqsa, like'ni bosishni iltimos qilgan bo'ladi. Ko'rsatuvni professor Abdumajid Madraimov filologiya fanlari nomzodi Hilol Madraimov tayyorladilar. Salomat bo'ling.